Hamaga assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, hafta kuniga payshanba, super yangiliklarimiz bor. Chunki akalarimiz variant kafta hamisi so'rashadi. Brataladan 500 dollarga top qo'ydim. Rashidki, "Yo'qolsin 500 bo'lsa ham beraverasan." Xo'p bo'ladi. 500 dollarga mana qo'qlayni qorasi, qo'qlayni. Stavnoysi kelishaverasizlar. Shunaqalari ham bor. Il 0 dan so'rasizlar. Qaysini? Ha bo'ldi, Nexus 3 da ham bor ekan. Bular ham telefon qilishni kelishaverasizlar do'stlar. Shunaqa gap, Lacetti Gentra Cobalt. Qolgan haftamizdan ham video uchun tiqganmiz. Video davomida ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Sizlarning fikringiz hamisha muhim. Do'stlar, kechagunda Damas avtomobil narxlarini ko'rsatganimizda kommentariya yozinglar dedim. Menimcha hech kimga qiziq bo'lmadi chiqdik. Shuning uchun Damas fotolarga chiqmay qo'yaveramiz. Ertaga Xudo xohlasa juma Andijon avtomobil bozoridan do'stlar videolarni bomba qilamiz. Buratan qandaysiz? Sog'lashmi, charchamasdan? Kommentariyada yozsanglar inshaalloh biz chiroyli video qilishga harakat qilamiz. O'zingizni ehtiyot qilinglar, yana kelishamiz. Lacetti 500 dollar. Qolgan yana kelishamiz. Qani assalomu alaykum rahmat. Hurmatli obunachilar, hafta kuniga payshanba, Norna avtomobil bozoridan so'ralgan avtomobillarni bir qator ko'rsatuvchiga harakat qilamiz. 2022 yilda niyat qilgan insonlar uchun maxsus shunaqasini ko'rsatib turaylik. Boy ketsin, akalar kelgan, Prado Jeep deganlarni minaverasizlar. 2017-midi? Xo'p, 2017 yilda ishlab chiqarilgan avtomobil Nexia 3, choq ko'rsatuvda do'stlar. Avtomat korobka bo'ladi. Zakazga navrotlari bor, yumush Euro diskalarni qo'yib chiroyli qilib yuborganmiz. Kraskasi? Kraska yo'q. Xo'p bo'ladi, kraska umuman yo'q. Brat, assalomu alaykum. Qandaysiz? Sog'lashmi, charchamang? Kechirsizlar, rahmat. Xudoga shukr. Akalar, mana qilitli faralar qo'yilgan, ablisovkalar qo'yilgan, numerlar pastga tushgan. Pitnosi ham yo'qmi? Ana xolos. Akalar pitnosi ham tushmagan. Pulichi? Assalomu alaykum. Biz Moskvadagi Sog'sog'lik magazini ofisidamiz. Bizda bunaqa yangiliklarimiz bor, kamera namunalarimiz bor, sovg'alar bor ichida. Qolaversa elektronli qurollarimiz bor. Zakaz qilishingiz mumkin bemalol. Namoz o'qishni qiynalayotgan akalarimizga anaqa elektronli joy namozlarimiz kelgan yangiliklardan. O'zbekiston bo'ylab, Rossiya bo'ylab hamma joyga yetkazib beramiz. Qolaversa bu mahsulotlarni hamma biladi. Aytib o'tishim shart, masofa osoyish chiqaradigan sportivniklar, genderlar, proteinlar, kashinlarni har xil turlaridan bor. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soatda, Rossiyaning boshqa shaharlariga 3 kun 4 kunda, O'zbekistonda 1 kunda yetkazib beramiz. Nomerlarimiz pastda bo'ladi. Zakaz berishingiz mumkin. 9000 Camel bor. 9000 dollardan kelishtirib beriladi. Navrat defektsinda. Xo'p, yumshoq, yangi bolalarni ham qo'yganmiz. Shunga bo'lmagan mana ichki salonlarning ko'rinishi. Akalar, Navrat avtomobil G-Class deflektorlar aqua printi bilan birgalikda qo'yilgan tablo assishiniyasi bo'lgan, ko'rayotgan bo'lsangiz, start stop avtomobil i avtomat korobka. Skorsi chakkan bo'lib yomon ham qo'yishgan. Xromli detallar deysizlarmi, deflektorlari yonadi do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, 3-chi paketining gazlari bor. Yaxshi. 9000 kami bor. Xo'p, yurganini bitta ko'rib qo'yaylik, aka. Xo'p, 1 minut akalar. 96.074 kilometr yurgan avtomobil bo'ldi. O'chirib qo'yamiz. 3D ko'riklari bor. Sizningaga chexollar ham qadalgan. Xo'p bo'ladi. To'g'ri turinchi. 80 talik metani bor. Zapaskasi yo'q ekan, lekin berishadi. Muammosi yo'q. Nexus olsangiz bor-u, mashin Lexus faridan qo'yni kechqurun turishlari yomon bor-u. Любой документ бо'laveradi, aka. Dokumentda muammosi yo'q. Xo'p bo'ladi. Telefon raqamingiz 93lik 728 7766. Ha, 7766. 66 69. Ha, 66 69. Varianti bo'lsa chaki. Rangdan chiqarib beraveramiz. Nechi pul bilan chiqadi? 4000 dollar bilan. Ana xolos. 2017 avtomat korobka Navrat akalar 4000 dollarga. Bank bilsadi, yo'g'ini kelishaverasizlar. Boshliq telefon qilsa-da, bozorni bilsin. O bo'ladi. Birata bril nomer ko'rishmaymiz-a? Chidasin, chachamiz. Bilsinsiz, nima gap? Yili nechi? 15. 15. Mexanika. İkinci parti. Bir evrası. Ana 2015 yıl kabolat. Akalar, bir evrası. Sizin abilikleri bor degandek, şunaqasidan. Kraskasi? Edi, pitno.
پیتنوس بوده؟ آه ایت بید. بول پیتنو رختیف که که داشتن کنار ساسو، اتاک سیوی بود. پولیس بود. پولیس 8200 کیلو بود. کیلوشامس خوب گپ یوخ. گاز گیدرالیکا آبیز یوخ کنی سینیلر بود. سیتیلر بود بود تا هفته آبی. بود تو بالا. Demir ağa. Karayını sokollar ya, olmaya yap yani. Her doğru ya. Pürşörtte avtomobili 301 bin kilometre yürüyen lança. Yok, çünkü bu olmaya. Mihanike 1 euro, akela sidi neler sidi geneden. Bana kurutken seni gazları bir oldu. Bur. Yürüyenlik kusettik. Yok, o çok buldu. Bagajın açıp koyun, bitti görüldük. Keçe koyun aşkı gibi olan değil mi? Top. Mana. 90 tane gazı bu rakeli. Zapaskası bu. Kollar yaşı. Buldu. Yopul yani şu. Telefon rakamız ne çiğdi? 99 lik. 98. Hop. 16-16. 06-16-16. Akeli telefon kulu vuramız. Variantı bu saçı. Bu. Gelişe uğrarız. Kaçasını getiriyorsun Burak? Farklı yok. 3.300 bu. Tuğur mi pulu boşu kele olursun? Ana kolos. 2015. Akile tuğur mi dolu bir kovul top koydun. Peki sıra işini telefon koyma seni bulmaydı. Yok bana var sonra iken şimdi uğrayın. Yok onu. Akan uzlarımdan gelişe uğrasın. Kurbaşı yok. Obunu açıla. Şimdi Lasetti'den tuğur saptırıyorduk. Suru gençlerimiz bu, o bunu açılana giden buladı. 2013 yılı avtomobil. Ocağın ucuz mini yürgen ha bu? Evet. O buladı. İlgilerden mini yürüşkenleri, şimdi saat şey oldu da falası. Kaskası bu mu yok ki yok? Ya şey de beydi, pitnoları. Ha, ben de çiğde pitnoları bu. O buladı, suya git bütün. 3 ay buldu, kumkos ağız balonu kukmadız. Ana, yenge balonlar ki de... Hizmetini kılardık da falası. Da falası. Külün hiç bırakın. 68'de yapış kanı var. 68 kanı var. Gelişe uğramız. 2010, 6800 kanı var. Yine gelişede bulun cayyem var. Gelişe uğradı. Hop. Avtomobil ilişkisi olanı konuşur. Boşluk anda izliyorsun mı? Hop. Orkası oldu. Kurgileri var. Bir olup at bir çıkılıyor. Bur. Yürgen kaçta buldu? 320 bin kilometre yürüdü. Ana. Mihanika salonları. Zor. Pakeliğine mi? Gazı turtu iç pakeliğine. Ben sapı çöyler deyken de. Bu olaydı. Metan bakı. Metan. Hop. Bu oldu. 100 TL timur. Bu. Polları yan güzel hakan. Hop. Aki bir adı gelin şatta şatta etin. Şunge telefon kuluşsun. Kelişi uğrağınız ha. Hop. Telefon rakamız. 97 TL. Hop. 427. 427. 70-73. 70-73. Oz moz olarmam bulsa variantı biri uğrasın mı? Evet. Kilişi uğrasın. Tur yakmayı birisi bulamadın mı ki? Yok ya. İki vati birisi ettik o geldin. Uzaklık bitmez. Uzaklık bitmez. Ha bul. Yetme gene bulsa. Bul. Hakeli yetme gene bulsa telefon kulu uğrasın mı? Burası sınıklarımız. Boşluk pazarını bilsin. Hop. Hakeli yetme gence oteki variantı bor değişti. Motoru kusatıp biteyim de. Bir 8 motor, avtol rasotları için. Avtol rasotu yok. Umuma yok ha. Hop, kondisyoner, gidravlika, abis, hame yolları bor. Panoramniylarni mana o'zingiz ko'rib qo'yishingiz mumkin. Akkumulyatorlari ham yaxshi. Bular. Gen ham berasiz. Generalni ham berasiz. Generalni ham beraman, aforma taqib beraman. Bo'ldi. Boshqa telefon qilishadi? Xo'p, salomat bo'ling. Hurmatli obunachilar, so'ralganlarimiz qolsa qilishda davom etaveramiz. Kommentariyada yozib qoldiringlar, ertaga Andijon ko'rishamiz. Demak, hurmatli obunachilar, Gentra Nexia 3 ikkalasini ko'rsatamiz, qo'rqami ketin. Yil nechi buni? 2020. Ana 2020 yil birinchi poyezd avtomobil do'stlar, Aziya Skandinaviyalarigacha bor. Yo, Yevro bu. Ha, bu Yevrosi. Ha, bo'ladi. Kraskasi o'rganib nazorat qilamiz. Yo'q. Ha, kraskasi toza. Xo'p bo'ladi. Kraskasi yo'q. 24 ming yurgan. Eh, xo'jakalar, qandaysiz? Charchamas. Omonmisiz? 24 ming yurdi. Pul uchun. Pul 12 ming, ozmoz. Ana, 12 ming dollardan yana kelishamiz. Yani kilişeriz akil 12 mil olur. Zavatsız görürsünüz. Kattuğu bol olları da. Hatta bildiği içki salonlarını kurmuşu dostlar.
birinchi pozitsiya dedik, orqasi oldi zavodskiy chexol, ko'rik so'p bo'lgan. Mana sizning nabigriflari bor, ko'ringlarchi. Xo'p, 24 000 km yurgan avtomobil. Bular. Xo'p, eng qizig'i benzinda gaz o'rnamagan, zapaska tushmagan. Xo'p, bo'ladi. Bo'ldi o'zi, 1000 to'tamiz. Ey, obunasida qanday esa-ke, sog'layapsizmi charchamasdan? Xo'p, xullas shu. Telefon raqamingiz 392 99. Xo'p, 0006. 0006. Endi kapotni ochib qo'ydim, ko'rsatib qo'yaveray. Xafa bo'lib qolmanglar, tana akalar. Xo'p, 16 klapan, 1.5 motor, konditsioner, gidravlika, anoka, avizi, Atlant akkumulyatorda do'stlar, yangi avtomobil. Bo'ldi, yop qo'ydik. Nexia 3. Buni ham ko'rsatib qo'yinglar akalar. Menimcha 2017-yil. 17-ga 18. Xo'p, 5000 salon 17-da chiqqan, o'zingizdan xabaringiz bor, avtomat korobka. Ablisovkalar qo'yilgan do'stlar, ko'rayotgan mashina yiyman deydigandan. Kraskasichi. To'sa, ketnoshi ham yo'q. Ana xolos. Pulini yopishtirib ayting, birodar. Bo'lishini mi yo so'rashini? So'ralik o'qiladi. 9.5 million tushib beraman. 9.5 million tushib berasiz. Bo'lishi bo'lsa-chi? Kelishamiz. Kelishamiz, anisini. Xo'p, bo'lishiga kelishiladi akalar. Bu ham benzindami? Benzin. Ana, gaz o'rnamagan hali. Yo'q. Xo'p, akalar hali gaz o'rnamagan avtomobil. Ana. Xo'p. 4ta yumshoq balon. Izi salonlarda ham nimadirlari bor ekan. Shunga bo'lganmi? Xo'p. Avtomobil ichki salonlarni ko'rinishi, ru 5G salon do'stlar ko'rayotgan mashina. Xo'p, start stop yo'q ekan. Ha, manetda akalar start stop ekan. Mana bu yerga xo'p qo'shibdi. Gap yo'q. 66 000 km yurgan avtomobil. Klass. 66 000 yurdi. Ha? Xo'p. Akalar, eng qizig'i benzin avtomobil. Gaz o'rnamagan deyishdi. Ishon qo'yurdik. Yopaveramiz. Yopaveramiz. Yaxshi, sechimsiz. Nima gap? Hozir. Boshliq narxini kelishaveramizmi? Kelishaveramizmi? Bo'ldi. Telefon raqam? Ketaveradi. Xo'p bo'ladi. Hozirga aytilgan telefon raqam. Ikkovsiga ham ketaveradi. Telefon qilib, yana kelishaversa, ozimiz yetmasa, varalgan kelishaveradi. Bo'ldi boshliq, 1 minut. Kelishaverasizlar. Ey, mana yerda blogerlar yurtdi. Assalomu alaykum. Barakot. Omonmisiz? Salomat. Katta olug'li. Bo'tmoqchi, kechimsiz qanday? Mazal-mazal. Rahmat. Kechimsiz. Aha. Qarg'an to'qimaydi. Shunaqa. Bo'l, totatdi. Ikkalasi. Mana shu ikkovsi. Xo'p bo'ladi. 6 9. Bu 3-chi pozitsiya, bu 2-chi pozitsiya. A, Kariski. Kariski. Ana, ikkovsi ham Kariski. Akalar, ko'ringlarchi. Puli qulay dedingizmi? Puli qulay, puli. Ana, pullari qulay ekan. 5800 ga beramiz. 230 ming yurgan bu. Aka, 800 ga nima bor? 5 ga bering mana. Qo'lni oling. Telefon qilishsin. Qo'yasiz, qilishaversin, bemalol telefonni. Obunachilar nomidan ey. Bemalol, bemalol. Kelishaveramiz o'sha. Kelishaveramiz. Bo'l. Aka, kraskasichi. Kraskasi u ana shu ishida ozgina bor, pitno tomonda pitno udar yo'q. Mana shu ishidami? Ha, ashyoda. Xo'p, mana shu yerda kraska, u tomonida pitno deyishdi. 5 bo'g'i qilib qo'ydim akalar. Bilishmadi. Lekin kelishlardi. Balonlar yangi, sosteynasi yaxshi, ruchkalarga yaltiroq nikelda qo'yilgan. Avtomobil ichki salonlarini ko'rinishi, zavodskiy jihoz, mexanika i audio sistemalari. Qancha yurdi boshliq? Yurgani? Yurgani 230 ming yurgan buniki. 230 ming. O'zini xolol yurgani. Xolol yurgani. Aha. Xo'p bo'ladi. Gazlari bor. Gazlari bor. Avto rasxodchi. Avto rasxodi yo'q, motorda rasxod yo'q. Motorda rasxod yo'q. Fotoranilari go'zal, gidravlika hamma yo'g'i bor, konditsioner, ABS. U yaxshi. Nechpul baho berishdi? 5200 berishdi.
5200 yaxshi uramman lekin. 5000 xo'p. 5200 ga buyurishmapti ekan akalar. Bahosi yetib keldi lekin. Yaxshi, minim qolib chiqsini ham o'zini puliga sotib o'rasizlar, hozir zarari bo'lmaydi. Kelishib o'rasizlar. Telefon raqamingiz? 99 lik 764 22-24 yo'q. Agar odatingiz borda variant bo'lsa-chi? Bo'laveradi, bankdan bo'laveradi, hamma joyga o'xshaydi. Nech pul berasiz? 2000 pul bilan langatib beraman. Shitir, shitir. Akele, Lacetti, 2000 dolar desem kamyonetler su kumbanı. Seriyiz mi? Variantlı bir set kilişi orası da. Bunun su tuk kız. Bunun su tuk kız, 3 payısı, avtomat. Avtomatı. Top tozlu, kraskası yok. Hoğur. Sapa çok idi. Haa, şimdi bu ne? Bu ne? Bana cevapta var, kolu olsun. Bunun pulu ne için pul? Gitti, geliştiremez. Gitti? Avtomatda? Avtomatda 3-3 payısı. Yok, toza değişti. Lelolun kuyrukları var. Maytafon degandik. 315 minde zamanı açıp gitti var. Şimdi. Gap yok. Bank, bank, barter, hamaz okası bu. İkilesi de ya. Bizden bir tane koyulmaz. Ek olmaz. Ek olmaz. Bunu kılıp koyma lan. Ardor çaydı. Nak, tut ardor. Ya, ne olur hadi. Kılıyor ya ki. Barakarı kılıyor yine şimdi. Xo'p, 1.8 motor, gidravlik ABS, kondisioner, avtomat bo'ladi. 3-chi paketini gaz podravnilari, cho'k go'zel, yaxshi. Motorda rasoti yo'q, moy yemaydi. Men seni bo'ldi. Buni ham bitta lol qoldiring endi. Kelishaveramiz buni ham. 3 bo'lsa kelishaveramizmi? Ha. 500 bo'lsa ham kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Ya, kelib. Ya, qilaman, olaman desa bo'ldi. O'zgina kommentariy yozib tursanglar, tikinga ham topiramiz. Bo'ldi, gap yo'q, gap yo'q. Xo'p, shunaqa. 500 dollar bilan ham xotirjam telefon qilaveringlar, akalar. Yondiraverishdi bu yog'ini. Telefon qilib murosasini qilaverasiz, kelishaveringlar. Boshliq telefon qilishadi. Bozorni bersin, xo'p. Salomat bo'ling. Endi akalar bu yo'lda hozir bitta jentra bordi-da o'zimizni tanishlardan. Mashina ham ko'rsatib qo'ylik. Xaridor kelib turibdi-yu. Hurmatli obunachilar, Lacetti'ni jentra qilingandan so'ragan insonlar uchun tayyori bor. Mana o'kamni o'zlari tanishlar, mening yurilgan avtomobil. Ishqoshlikka qilinganmi yoki yo'q, mana olganmi oldi. Sizdan olgansiz. Xo'p bo'ladi. 5 oy bo'ldi olganimizda sotib olish kerak. Sotib olamiz, xudo xolsa. Kraskachi. Kraskani olganimda oldi, mana buzurlar hammasi yangi qo'yilgan ekan. Yangi qo'yilgan, ha? Endi kraskasi bor yo'qligini so'rama, olayerganman, barakada. Bo'ldi, endi pul ko'plagi shunaqa o'ke. Bo'ldi. Narxini nech pul deymiz? Puli 6300 ga bo'lsa beraman. 6300 ga bo'lsa beraverasiz. Xo'p. Azgina o'tib yurgan joylar bor, aka, telefon qilsanglar kelishasizlar. Bo'ldi, akalar, balonlar yangi qo'yib qo'ygan, sassaynasi yaxshi. 6300 kam. Seriyozmi? Yana kelishasizlar yo'g'ini. Temir balon orqalari. Xo'p. Mana ichki salonlarning ko'rinishi orqasi oldi lilolun ko'riklari bo'lgan, sidinaga chexola qilingan, mexanika va sistema yurgani 349 000 km yurgan. Tapetida chexollari ham bor akalar. Gazli temir. Temir. Xo'p. 100 talik temir akalar ko'rayotganmi seni. Bo'ldi, yo'q qo'ydik. O'zingiz qilib berasiz dokumentini. Ha. Momo yo'q. Aforment bo'ladi. Ha, aformilini sразу bo'ladi. Bo'ladi. Yaxshi. Ag'darma samosa bor. Mashinasi bor ekan akalar. Motor 10 turni yuddi, motor qilinganda akalar. Motor qilinganmi? Ha, yangi motor bo'ldi. Ha, yangi motor bo'ldi. 10 turni yuddi xolos. 10 turni kilometr yurdi, yaxshi gidravlik ABS, kendi hamma yo'g'i zo'r. Gazi bor. Ko'rsatsangiz. Nimasi turibdi? Qo'ysa ishlaydi. Bo'l. Kelishamiz. Telefon raqamingiz nechchi edi? 97 lik. 254 48. Akalar telefon qilib qolganlar narxini o'zingizga kelishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, Cobalt avtomobildan so'ragan insonlar uchun ko'rsatishni boshladik. Yili necha ekan buni? 2013-14 mana shu sevitda pul qularidan so'raganlar bor. Ana shu insonlar uchun. Kraskasi bormi? Kraskasi toza. Toza. Petnosi ham yo'q. Bitta petno bor. Xo'p, bitta eshigida petnosi bor, qolgan tomoni toza. 3.5 avtomat bo'lib. Pulichi? 8.5.
Ana 8500 kami bor kelishiladi. To'ptasa ekan, ey. Akalar mana diskalarni qo'yib chiroyli qilib qo'ygan 4 tala balonlar ham yangi. 122 000 km yurgan kabolat. Akalar avtomat korobka, skorosti chakli qo'yilgan avtomat sistemasi yurgan. O'ziniki to'shniqda xolosa. Xo'p, lilulim ko'rilgan ham bo'lgan. Sidinaga chexol degandek hamma yaxshi bo'ladi. 8500 akalar kelishiladi. Farmelinasini so'raymiz. Hamma dokumenti bo'laveradi aka. Bo'ldi, любой dokument bitadi. Gazi bor, 3-chi paketlarni gidravlika biz hamma bor. Avtomatda akalar bo'ldi. Yo'q ko'rdik. Kelishamiz narxini. Telefon raqamingiz 93lik 630 77 71. Akalar telefon qilib kelishaveramiz. Pul yetmasa-chi? Bank qilib beramiz. Bank qilib beraveramiz. Hech pul bilan chiqadi aka? Kelishamiz. 3.5 metr atrofida bo'ladimi? Chiqadimi bankka? 5 bo'lsa chiqaveradi. 5 bo'lsa chiqaveradi. Mana 5 bo'lsa akalar Cobalt avtomati bor. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana ko'rib turganingizdek Qur'on kitob, yo'l, 4 ayiqcha O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlari bor. Andijon, Namangan, Farg'ona bo'yicha o'zimiz borib tabriklab kelamiz. Ekranda chiqqan telefon raqamiga Telegram orqali muloqot qilishlaring mumkin. Gullarga har xil ism yoki bo'lmasa xohlagan so'zlaringizni yozib berishimiz mumkin.